Bo'lmasizlar. Akalar, yaxshi o'tiribsizlarmi? Kamchilik yo'qmi? Kamchilik bor. 10 ming dollar olib kelib ber. Uzr, yaxshi o'tiringlar. Ha, yomon qilasan-da, o'rtoq. Shu hazling bir kun boshingga yetmasa bo'ldi. Nimalar deb bossan? Bizga qarab yuradimi, qizi? Hozir. Labbi, Ne bizdan xabar olmayaptilar, yaxshi qiz. uzr, nima kamchilik akajon? O'sha gapda 10 ming dollar olib kelib ber. Uzr, yaxshi o'tiringlar. Naqa gaplar bor. Mana qilgan zakasiz. Voy. Voy. Haqiqiy ekan. Ko'rdingmi, mana foydasi buni. Voy, jackpot bo'ldi, o'rtoq. Gapirma, bugun ziyofatda kattasi bo'ladi. Bugun qizlarning hammasi bizaniki bo'ladi. Ketdik. Ketdikmi? Ha, aka, turdinglarmi? Ha, boradigan joylar bor edi. Mana bu o'tdinglar. Qarori, Labbi xo'jayin. mijozi buyurtmasini olib borib bering. Xo'jayin. Siz aytganini qiling. Shunmi? 12 ming dollar. O'rtoq, shot yopib chiqarsam, biz tashqarida kutib turamiz. Aka, Bitta yetim bolani boqayotgan beva ayolni siz ham kulib tashlayapsiz. Hayot chaqpaliga aylanib, shu ofitsiant o'rnida o'zingiz bo'lib qolishingiz mumkinligini unutmang. Ofitsiant ham odam, aka. Ofitsiant ham odam, aka.